Guten Tag, kanalıma hoş geldiniz. Germaniyada vizani qanday cho'zish haqida gaplashamiz. Germaniyada vizangizni cho'zish bu sizning viza turingizga qarab har xil bo'ladi albatta. Misol uchun ishchi viza uchun alohida hujjat tayyorlaysiz, talabalik uchun alohida tayyorlaysiz, til kursi uchun alohida. Ammo bularni barchasini umumlashtirib turadigan, ya'ni barchasidan talab qilinadigan umumiy narsalar bor. O'shalar haqida gaplashamiz. Agar siz Germaniyada bo'lsangiz va sizning vizangiz tugayotgan bo'lsa, siz vizangiz tugashidan kamida 1 oy oldin xabar berishingiz kerak. Qayerga xabar berishingiz kerak? Sizning tumaningizda yoki viloyatingizda joylashgan Ausländer Behördelarga xabar berishingiz kerak. O'zingizga yaqin joydagi Ausländer Behördan topasiz va unga telefon qilasiz yoki internetdan turib termin olishga harakat qilib ko'rasiz. Agar termin ola olmasangiz, ya'ni barcha sanalar band bo'lsa, siz telefon qilishingiz mumkin. Vaziyatingizni tushuntirasiz yoki email yozasiz. Email yozganda qanaqa yozasiz? Birinchi navbatda ism familiyangizni yozasiz va tagidan sizning tug'ilgan sanangizni yozasiz. Men muhim joylarni aytib ketyapman. Çünkü ular kompyuterdan sizning tug'ilgan sanangiz orqali qidirishadi. Ism familiya orqali emas. O'shanga tug'ilgan sana esingizdan chiqmasin. Va ostidan siz nima qilyapsiz? Xullas, Germaniyada qolishdan va vizani cho'zdirishdan maqsadingiz nima? Ishlashmi yoki o'qishmi yoki Ausbildungmi? O'shani yozasiz. Va o'sha vizangiz tugash muddatini yozasiz. O'sha muddatgacha tugaydi. Men vizamni cho'zdirishim kerak. Va uni orqasidan siz kerakli hujjatlarni ham qo'shib jo'natasiz. Birinchi navbatda sug'urta, siz Germaniyada bo'lsangiz sug'urta qilingan bo'lishingiz kerak. Ikkinchi navbatda siz qayerdandir propiskadan o'tgan bo'lishingiz kerak. Melda 5 oyligung deyshadi. Uchinchisi esa bu hamma uchun har xil bo'ladi. Agar ishchi bo'lsangiz, ishchi shartnomasini jo'natasiz. Agar talaba bo'lsangiz, o'sha o'qiyotganligingiz haqidagi guvohnomani jo'natasiz. Ausbildung bo'lsa, Ausbildung haqidagi guvohnomani jo'natasiz. Xullas, bu yerda o'sha sababini jo'natasiz. To'rtinchisi, agar ishchi bo'lsangiz, o'sha oyligingiz haqidagi qog'oz oxirgi 3 oyligingizni so'rashadi. Oxirgi 3 oyligingiz haqidagi qog'oz jo'natasiz. Agar siz talaba bo'lib turib ham ishlaydigan bo'lsangiz, bunda ham oyligingiz haqidagi qog'ozni jo'natasiz. Agar siz talaba bo'lib turib ishlamaydigan bo'lsangiz, sizdan blok shot talab qilinadi, ya'ni bloklangan hisob raqami sizni o'zingizni ta'minlashingiz uchun pul qo'ygan bo'lishingiz kerak. Boshqa viza turlari uchun ham xuddi shunga o'xshash narsalar so'raladi. Agar biror narsani esimdan chiqargan bo'lsam, kommentariyga yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.